Costa Toscana. Bugungi obzorimiz ushbu layner haqida. Uzunligi 337 metr va bitta sig'imda, bitta reysni o'zida 6,5 ming kishini o'ziga sig'dira oladigan 20 etajli 5 yulduzli laynerimiz. Ushbu laynerimiz 2021-yildan beri dunyo bo'ylab sayohatchilarning xizmatida va bu yili 2025-yil, 2026-yilda sizlar uchun Dubay va Arab Amirliklari yo'nalishida xizmat ko'rsatadi. Mavsum dekabr oyidan boshlanadi, to mart oyigacha yo'nalishlari Dubay, Abu Dhabi, Qatar, Doha, Oman, Maskat hamda Dubayga yana qaytib boradi. 8 kunlik hamda 5 kunlik reyslar mavjud. Siz esa ushbu bironlarni oldindan bron qilish imkoniyatiga egasiz. Ya'ni oldindan kayutaning 30% to'lab qo'yib, qolganini oyma-oy bo'lib dekabr oyigacha to'lasangiz bo'ladi. Ushbu laynerimizni narxlariga keladigan bo'lsak, sanalari va xona joylashuviga qarab bir kishiga 550 yevrodan boshlanadi. Agarda siz joylarni bron qilmoqchi bo'lsangiz, kommentariyaga Costa so'zini yozib qoldiring va biz siz bilan aloqaga chiqamiz.